Assalomu alaykum qadrdonlar. Doimgidek mana noodatiy hollarni qilib chiqamiz. Xabaringiz bo'lsa, biz mana bu joyga mana qalampir ekkandik. Qalampir yig'ishtirish jarayonidamiz. Oxirgi sortlarni yig'ishtiryapmiz. Tez orada buni palagi bilan yulamizda uyga olib borib qo'yamiz. Xullas qadrdonlar, bugun boshqa narsa ko'rsatmoqchi edim. Mana ming dardga davo shalg'om ekilgan. Beka Bahodirjon akam ekkanlar. Bahodir akamning daromadlari bundan-da yuqori bo'lsin iloyim. Allohdan so'rab qolamiz. Mana sholg'om chiroyli bo'lgan, qarang. Sholg'om shamollashni oldini oladi. To'g'ri, sholg'om u darajada odamlarga yoqmasligi mumkin, lekin buni davosini bilgan odamlar Bahodir akamning yerini topib kelib, shu yerdan sotib oladi. Bugungi sanani eslatib o'tamiz. Buni yillar davomida qoladi bu YouTube platformasida. Shuning hisobiga bugungi sanamiz 2025-yil 15-oktyabr sanasida olyapmiz. Bu sholg'omlarimizni hozir buni ham ko'rsatamiz. Buni ko'rgan odam faqat yegisi keladi. Qadrdonlar, qarang. Dalada bir yaltirab turishini qarang buni. Buni olib borib qo'yib, qaynatma sho'rvalarni tashab qo'yganga nima yetsin. Qanday shirindan shakar sholg'omlar, ha? Manzilimiz Farg'ona viloyati Rishton tumani Chekinasirdan qishlog'i. Qanday zo'r joylar. Mana sholg'omlar katta bo'lyapti.